xatiko laqabli it butun dunyoga mashhur shiba zotiga mansub bo'lgan yapon iti xatiko o'z xo'jayini professor hidisaburo uenoni aynan ushbu shibuya stansiyasida uning o'limidan keyin ham 9 yil kutib o'tirgan albatta ushbu voqeani barchamiz yaxshi bilamiz yaponlar shibuyaning eng markazida xatikoga sadoqat ramzi sifatida haykal o'rnatdi xatiko nima qildi egasini kutdi umrining oxirigacha afsuski egasi kelmadi lekin sizchi siz nimani kutyapsiz qulay vaqt imkoniyat yana allanimalar <laughs> bu to'g'ri kelsa u tushmaydi u to'g'ri kelsa yana nimadir <laughs> chatoq vaqt esa o'tib boryapti <laughs> u ortga <laughs> qaytmaydi bularga qarang hamma qayoqqadir shoshyapti hamma o'z ishi bilan band yaxshi hayot o'zi oldingizga kelmaydi siz harakatdan to'xtamang yangi eshiklarni oching yangi imkoniyatlarni kashf eting qidiring <laughs> <laughs> aviaserisda arzon aviachiptalarni va dunyo bo'ylab yangi ilhomlarni toping uching